Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning подписчик lari, hurmatli yurtdoshlar. Bugun Rossiya 600 kvadrat joyimiz chiqadi. Shuni hozir sizlarga ko'rsatib, ichoni bilan tanishtirib o'tamiz. Ориентир ga kelsak, yine ориентир 19 yo'lunda. Shu yerda yine 19 yo'lunda. Shu 19 yo'lidan kelaverishda oxirini o'ng tarafdagi ko'chaga kirsangizlar, shu yerda. Esa unda ichoni bilan tanishtirib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, yana joyimizni oldindan ko'rinish qismi bu, yana fasad qismi. Bu anda garaji bor. Bu anda yana keladi. O'ti ikki tarafında yine зеленый zonalari bor shu yerda, otizlar yine. Yine ajoyib gullar ham ekib qo'yibdilar. Yine hozir sizlarga garaj qismi bilan tanishtirib o'tamiz. Shundan kelsak, garajini ham oldindan keng. Garajına свободный ikki mashina sig'adi yine. Yurib kelsangiz, yine garaj qismi bu yine. O'ng tarafda yine. Suv nasoslari ham qo'yilgan yana ajoyib. Bu ko'cha qismi, bu ko'rinish. Ko'chadan kirib keladigan qismi yine. Hurmatli do'stlar, bu joyimizni endi ichon qismi bilan tanishtirib o'tamiz sizlarga. Eshiklar ham yaxshisidan qo'yganlar yine, ajoyib bundan mustahkamlar. Zamonaviy eshiklardan. Girib kelishimizda yine dalan qismi deymiz bizada. Yani girib kelishda yine deshondan girib keladigan qismi bu yine. Lyustralar ham yaxshisidan qo'yilib, yevro remont etilib turibdi toza. Bu yerda ham o'zlarimizni avvaliy patyoladan qo'yilgan ajoyib yine. O'ng tarafimizda shunday bir rakovinasi. Hurmatli do'stlar, endi xonalarni ko'rsatib o'tamiz. O'ng tarafdan kirsangizlar, bu yerda zal qismi bu. Zal qismi yine potoloklar ham натяжной etib, dekorativ bezatilgan, yana bu yerlar ham televizor qo'yilgan qismlar ham yine. Do'stlar, buni hamma elni shunday deb tozadandan полностью yevro remont etib bezatilgan yine. Perdalar ham qo'yilib, yine ajoyib etib. Pollarimiz ham taxta poldan bo'lgan pollarimiz mustahkam etib bezatilgan yine. Dil bilan shu qismni ustalar ham yine shu dekorativ deb chiqargan yine ajoyib etib. Mana to'g'risini kirsak, bu yerda hurmatli do'stlar, spalniya qismi. Bu ham yine shunday deb ajoyib bezatilgan, oq oynalar qo'yilgan полностью. Yine batareyalar registrlar mustahkam batareyalardan yine. Potoloklar ham baland ajoyib yine. Eshiklar ham yine yaxshisidan qo'yilgan. Shifon eshiklardan qo'yilgan ajoyib. Undan chiqib kelsak, o'ng tarafda yana bir zali bu. Ikkinchi yine potoloklar ham dekorativ deb qo'shilib chiqarilgan yana ajoyib etib. Bu joyimizni hamma yeri shunday remont etilgan ajoyib etib. Yana mustahkam deb did bilan zatganlar qo'shiladi. Registrlar ham mustahkam registrlardan, avvalgi hozirgi registrlar emas. Oynalar ham mustahkam qo'yilgan ajoyib etib. Atqoslarni ham ko'rdingiz yana mustahkam zatganlar, atqoslarni ham yana ajoyib etib. Endi ikkinchi spalnisini ko'rsatamiz. Ikkinchi spalnisi. Hurmatli yurtdoshlar, yana полностью жидкий bo'ydan urilgan bu yer. Mustahkam tuzatganlar. Eshiklar ham yarmarka, yorma eshiklar ham qo'yilgan, eshiklar ham. On taraflar ham yana aynalar ham. Короче, hamma yer shu евроремонт dan chiqib turibdi. Потолок larni ham yana zamonaviy lyustralardan qo'yib tuzatilingan. Eshiklarni yana ko'rsatib o'tamiz, eshiklar ham mustahkamdan qo'yilgan. Bu yerdan yana ko'rdingizlar, yarmarka qo'yilgan, qo'yilgan ajoyib. Bu yerda registrimiz bor, bu yerdan аккуратно etib beklab qo'yib turgan, dekorativniy etib qo'yiladi. Mana chiqib kelsak, chap tarafimizda bu кухня qismi bu. Кухня qismi. Кухня miz shunday mebellar qo'yilib, tuzalgan ajoyib etib. Bu yer ham dekorativniy etib qo'shilib tuzatib qo'yibdilar bu yerdan. Кухня zonasini. Bu tarafda yana bananlar qo'shilib tuzatganlar. Bu yerdan yana televizorlarni qo'yib, ajoyib dekorativniy etib zamonaviy uslubda tuzatilingan do'stlar. Bu tarafimizda sanuzel qismi bu. Sanuzel qismi ham keng tushgan. Yine до потолка kafel urilgan полностью. Sanuzel ham ajoyib. Plastik потолок larni plastikdan qo'yib tuzatib qo'yibdilar yana. Jakuzilar qo'yilgan, yana toza qo'yilib ajoyib bo'lib. Ariston ham yana yaxshisidan qo'yilgan Aristonlar. Banda umuman qismida zonasi yana hurmatli do'stlar. Meda pochchasi aqua eshiklardan qo'yilgan ajoyib. Remontini gap yo'q, remontini ham did bilan shu qismni uzatgan ustalar. Bu tarafimizda yana bir gostinniy. Bu yerdan ham shu dekorativni olib chiqarganlar, televizor o'rnatib, shu zonasini. Hurmatli do'stlar, bu joyimiz полностью hamma yeri евроремонт dan chiqib tayyor holatini turibdi yana. Kelib to'g'ri yashayveradigan holatda yana. Bu yerimiz ham 4 8, 4 9 bu. Registrlar mustahkamdan qo'yilgan, ayna oynalar qo'yilib tayyor holatida turibdi. Ajoyib tuzatganlar yana hamma yeri oynalardan moslab akvadan qo'yilgan mustahkamidan. Endi do'stlar, bog' qismi bilan tanishtirib o'tamiz. Bog'ga chiqarishda filmni eshiklar ham yaxshisidan qo'yib, ajoyib tuzatib qo'yibdilar. Hurmatli do'stlar, bu tarafning zелёный zonasi bor. Bog'i bu topchonni qo'yib, bu tarafida bir barbekyu zona etib bersangizlar ham bo'ladi, shu yerda o'tirib yana dam olib o'tiradigan yer etib, topchon ham tayyor turibdi yana bu yerda. Bu tarafda yana ko'rinishi bu yerdan bog'i yana. Shundan kelsak yana bu yerda летний tualeti bor do'stlar. Bog' tarafini hozir bu yondan bir naves qo'yib berib turib, bu yondan o'tirib dam oladigan qo'yadigan bo'lsangizlar ham bo'laveradi. Bog' tarafidan ko'rinish qismi bu yana do'stlar. Mevali daraxtlar kelib ajoyib bo'lib turibdi yana. Joyimizda gap yo'q. Joyimizni endi eng bir qiziqli yerine kelib turibdi. Joyimizni shu bahosini kelsak, bahosini 950 million deb turibdilar. Kelishiladi do'stlar. Bu tarafda yana bundan ko'rsak, bundan bir. Olubkasi bor. Banka sankalaringizni qo'yib qo'yasizlar bu yerda. Garajdan kirib kiradigan qismidan bu yon tarafina. Bu yerda кладовка qo'ysangizlar ham bo'laveradi. Ajoyib yer. Joyimizga gap yo'q, do'stlar. Joyimiz tayyor holatda turibdi. Kelib, egasi bilan ko'rib, gaplashib olaverasizlar. Shu bilan esa съёмка miz nihoyasiga yetdi, do'stlar. Xayr deb qolamiz. Подписка, лайк qo'yishni yoddan chiqarmanglar.